payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni to'g'rilaridagi asosiy aytiladigan gaplarni siz azizlarga qo'ldan kelgancha yetkazishga ijozat berasizlar asosan payg'ambar alayi vasai tashqi ko'rinishlari xulqi odoblari yurish turishlari haqida siz bilan bizga suv va havodagi zarur bo'lgan ma'lumotlarni taqdim qilishga harakat qilamiz alloh taolo ixlos bilan tinglab o'zimizni u zotga o'xshatishga urinib u zotdan haqiqiy ma'noda ibrat va namuna olib borishimizni o'zi oson qilsin payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning tashqi ko'rinishlari u zot o'rta bo'y edilar ranglari oq qizil yuzlari bug'doy rang edi oldinga biroz moyil bo'lib yurardilar ya'ni ko'rgan odam yuqoridan pastga tushib kelayotganda qanaqa odam tezlik va shahdam bilan yursa xuddi shundoq bir maqsad sari intilib yurardilar ikki yelkalarining orasi keng edi kaft va qadamlari to'la bo'lib go'shtli edi boshlari katta yuzlari dumaloq ko'zlari qop qora edi suyaklarining qo'shilgan joylari har bir bo'g'imlari yo'g'on edi kipriklari uzun tana a'zolari bir biriga mutanosib ko'rgan odamni ko'zi qovnadigan darajada xushbichim edilar ko'kraklaridan ya'ni siynalaridan to kindiklarigacha uzun va ingichka mo'y bilan qoplangan edi badallari tuksiz edi biror tarafga burilmoqchi bo'lsalar boshlarini o'zini qaratmasdan balki butun gavdalari bilan burilar edilar peshonalari keng edi qoshlari bir biriga qo'shilmagan ammo hilol kabi egik edi burunlari barand qirrali edi soqollari juda ham qalin edi tishlari mayda yaltiroq bo'lib tunda ichidan tishlari orasidan nur chiqardi oldingi tishlari bir biridan alohida alohida ko'rinar edi ya'ni tishlari bir biriga ba'zi bir kishilarni tishlariga o'xshab haligi ustimiz bo'lib qolmasdan har biri alohida marjon donalari kabi turardi qorin va siynalari tekis hamda barobar edi yo ko'kraklari yo qorinlari oldinga chiqib ketgan emasdi ko'kraklari keng edi bilaklari uzun edi ikki yelkalari o'rtasida payg'ambarlikning muhri bor edi bu muhr kaptar tuxumi kattaligida bo'lib biroz tanadan bo'rtgan bir go'sht bo'lib usti mayin tuk bilan qoplangan edi yurishlari tez va shahdam edi barchadan avval hammaga salom berar edilar biror bir sahoba u kishiga avval salom berishga ulgurmagan sochlari ikki quloq yarmiga tushardi demak sochlari o'smagan paytda quloq yumshog'iga o'sganda esa yelkalariga tushib turardi sochlarini doim tarab yurardilar va uni qizil ya'ni qoradan boshqa ranglarga xina ranglarga bo'yab yurardilar ba'zida sochlarini o'rtasidan farq ochardilar doim soch tarash kiyim kiyish poyabzal kiyishni o'ng tomondan boshlashni yaxshi ko'rardilar sochlariga xushbo'y yog' surtar edilar haj va umra paytida esa sochlarini oldirganlar tarixchi ulamolarimiz aytishadi payg'ambar alayhissalom hammasi bo'lib to'rt marta sochlarini oldirganlarini rivoyat qilishgan u zot har kecha surma qo'yib keyin uyquga yotar edilar ko'zlariga kiyimlarini yirtilguncha kiyar edilar uzuklari kumushdan yasalgan bo'lib o'ng qo'llariga taqar edilar salla o'rardilar sallalarining uzunligi yettidan o'n ikki gazgacha bo'lar edi izorlari to'piqdan doim yuqorida bo'lardi ya'ni shalvarlarini pochasi to'piqlarni suyagidan tepada turardi hech pastga osilib ketmas edi yerga tegib turmas edi taom yesalar taomni suyanib yemasdilar doim qullar kabi cho'kka tushgan holda taom yerdilar yeyayotgan taomlarini hech qachon ayblamasdilar agar ko'ngillari yoqsa tusasa yerdilar bo'lmasa indamasdan tark qilar edilar taomdan keyin barmoqlarini uch bora yalab qo'yar edilar xontaxta ustida o'tirib hech qachon ovqatlanmaganlar taomlari tovuq go'shti qo'y go'shti to'rg'ay go'shti sirka zaytun yog'i arpa noni non to'g'ralgan sho'rva bu arablardagi mashhur sarid nomli taom bo'ladi xurmo va talqondan iborat bo'lgan shirin va sovuq ichimliklarni sutni zamzamni sevib ichardilar piyolalari yog'ochdan yasalgan edi bodring bilan qovunni yangi uzilgan xurmoga qo'shib yeyishni yaxshi ko'rardilar suv ichganlarida har bir ho'plamdan keyin to'xtab allohga hamd aytib nafas olib uch bor ichardilar xushbo'yliklar uchun maxsus idishlari bor edi u idishda ham kukundan iborat ham yog'dan iborat mushk saqlanardi biror narsaga ishora qilmoqchi bo'lsalar barmoqlarini o'zi bilan emas balki butun kaftlari bilan ishora qilardilar yettita qilishlari bo'lgan she'r o'qirdilar ya'ni o'zlari she'r to'qimaganlar lekin shoirlarni she'rini yoddan o'qishlari va boshqa shoirlarni she'rlariga quloq solganlari xabarlarda rivoyat qilingan eng mashhur shoirlari hasson ibn sobit roziyallohu anhu edilar avval ikki rakat yengil namozni o'qib keyin astoydil tahajjud namoziga kirishardilar allohni kalomini tilovat qilsalar qiroatni harf harf qilib ochiq ravshan qilib har oyatda to'xtab va oyatlarni alohida bilintirib o'qir edilar qur'onni boshqa birovlardan tinglashni yaxshi ko'rardilar shuning uchun abdulloh ibn masud umar ubay ibn kab roziyallohu anhuga quron an o'qib berishni iltimos qilganlar to'shaklari teridan tuyani terisidan ishlangan bo'lib terini ichiga xurmo daraxtining po'stlog'i solib to'ldirilgan edi sahobalar u zotni kutib olish uchun o'rinlaridan turishmas edi chunki buni nabiy alayhissalom o'zlari yoqtirmasdilar qayerga borsalar bo'sh joyga o'tirardilar hech qachon yuqoriga o'tirishni odamlar u kishiga joy bo'yechishni talab qilmasdilar uydagi vaqtlarini uch qismga bo'lgan edilar birinchi qismi ibodat uchun ikkinchisi uy ishlari uchun uchinchisi shaxsiy ishlar uchun bo'lingan edi har bir ishning tadbirini avvaldan qilib tuzib qo'yar edilar o'zlariga ertangi te, er kun uchun oziq ovqat olib qo'ymas edilar liboslariga o'zlari qarardilar yirtilgan joyni o'zlari yamar jonivorlar ustini o'zlari sog'ar edilar biror marta onalarimiz payg'ambar alayhissalomni liboslarini yamab berishmagan ekan sariq libosni kiyishni xush ko'rmas edilar hech kimni urmaganlar dunyo tarixida biror marta birovni urmaganliklari xabari bor o'zlari darveshona hayot kechirgan bo'lsalarda qiladigan ehsonlari shohlarnikidan a'lo edi hadyani qabul qilardilar mukofot berardilar hadya kelsa o'sha kuniyoq faqirlarga tarqatib yuborar edilar uzoqdagi tovushni ham juda yaxshi eshitardilar hech kim ko'ra olmaydigan masofani bemalol ko'rar qorong'uda xuddi kunduzgidek ko'rardilar va orqalarida ham nima borligini bemalol ko'rardilar gapirganlarda lo'nda qisqa aniq takallufdan xoli lagambardonlikdan lagam uzoq holatda ayni paytda fasohat bilan gapirardilar hattoki sahoba ikromlar u zotni gapiradigan gaplarini so'zma so'z barmoqlari bilan sanashga ham demak ulgurishardi har bir insonni aqliga moslab uni aqli ko'taradigan saviyada gapirardilar hazillariga hech qachon yolg'on aralashtirmas edilar hazil mutoyiba qilganlar lekin hammasi haqiqatdan xoli bo'lmagan misol uchun anas ibn molik roziyallohu anhuga hoy ikki quloqli bu yoqqa kel deganlar qayerda yolg'on bor ikkita quloqli kimni bitta qulog'i bor yoki bo'lmasam biz seni hozir urg'ochi tuyani bolasiga mindiramiz deganlar har qanday tuya ham urg'ochi tuyadan dunyoga kelishi hammamizga ma'lum kulsalar tabassumdan nariga o'tmas ya'ni eng qattiq kulganlari ham demak chiroyli bir tabassum edi dastlab ko'rgan odamni haybatlari bosardi ya'ni biroz haybatlanib qo'rqib tisarilib turardi biroz suhbat qilgandan keyin u zotga muhabbatli bo'lib qolar edi tuya ot hajrni minar edilar umrlarida bir marta haj to'rt marta umra ado qilganlar ovqatni kam yerdilar uyquni ham kam uxlar edilar o'zlari uchun hech qachon o'ch olmasdilar u kishini birov sha'nlariga so'kadigan bo'lsa haqorat qilsa ustilariga tuyani ichak chavog'i axlatini ag'darib tashlagan paytda ham hech qachon o'zlari uchun intiqom olmaganlar vafot etganlarida hazrati ali roziyallohu anhu u kishini g'usul qildirgan yuvintirgan amakilari abbos va ularning o'g'illari fazil bilan qusam o'sha yuvintirish ishiga yordam berib suv quyib berib turishgan o'sha qusam roziyallohu anhu hozirgi samarqand viloyatidagi shohizinda qabristoniga dafn qilingan yurtimizdagi yagona sahoba ikrom bo'ladilar payg'ambarimizni muborak qabrlarini abu talha roziyallohu anhu qazigan u zotdan qolgan barcha meros mol mulklari sadaqa qilib yuborilgan